Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi sayyor darsimizda sizlar bilan Dashti Qipchoq davlatini Abulxayrxon tomonidan tuzilishi hamda O'zbek davlati uni Markaziy Osiyo, ya'ni Mo'g'ulnahr hududlariga mana kirib kelishi, Shayboniylar davlati va ularning mana faoliyatlari haqida mavzuyimizni batafsil yoritib berishga harakat qilamiz. Dashti Qipchoq atamasi 11. asrdan boshlab arab va fors manbalarida mana uchray boshlaydi. Bu paytda Dashti Qipchoq qaysi hududga, mana geografik hududga mana nisbatan ishlatilgan? Sirdaryoning yuqori oqimi, Tian Shanning g'arbiy yonbag'ri, Dnepr daryosi mana quyi oqimiga nisbatan Dashti Qipchoq atamasi mana ishlatilinadi. Dashti Qipchoq atamasini Ural yoyoq daryosi, ya'ni uni g'arbiy yoki mana sharqiy hududlarga mana ajratib turgan mana daryo hisoblanadi. Dashti Qipchoq atamasi, ya'ni dastlab rus manbalarida Palevaslar yeri, Vizantiy manbalarida Kumanlar yeri, sharq manbalarida bo'lsa, mana Qipchoqlar yeri o'sha deb mana nomlangan. Xo'p, ma'lumki, Chingizxon 1224-yilda o'zi bosib olingan hududlarni mana uluslab bergandan keyin, ya'ni shimoli-sharqiy hududlar bu Jo'joxonga tekkan edi. U yerda keyinchalik Botuxon tomonidan 1240-yilda Oltin O'rda davlati mana tuzilgan edi. Bu davlat tarkibiga qaysi hududlar kirgan? Xorazm, Shimoliy Kavkaz, Ural, Volga bo'ylari, o'sha qisman Qrim hududlari mana kirgan edi. Bu davlatni endilikda mana sharqiy hududi o'sha Shayboniga tekkanligi sababli bu Jo'joxonni o'sha farzand 5-chi farzandi Shayboniga tekkanligi sababli u yerda o'zbek ulusi mana sekin-astalik bilan mana shakllana boshlaydi. Sizlarga ma'lum, o'zbek atamasi o'sha qabila begi, hukmdor degan ma'nolarni mana anglatib kelgan edi. Dashti Qipchoqda o'sha toju taxt uchun mana kurashlarni avjiga chiqishi asosan davlat shayx mana vafotidan keyin mana boshlanib ketadi. Ana endilikda o'sha 1425-yilda davlat shayx vafot etgandan keyin hokimiyat uchun kurash maydoniga uning katta eng kuchli mana o'g'illaridan bittasi bo'lgan Abulxayrxon mana chiqadi. Dastlab Abulxayrxon davlatni bunyod etishda unga o'sha qabila beklari va hamda ruhoniylar mana yordam beradi va bu davlat endilikda dastlab ya'ni Abulxayrxon davlati Dashti Qipchoq mana bo'lib, bu davlat tarixda mavjud bo'lgan yillari 1428-1468-yillarda, ya'ni ro'parasa 40 yil mana hukmronlik qilib kelgan. Abulxayrxon davlatini, o'zining davlatini 1428-yil mana tuzgandan keyin Oltin O'rda xonligidan 1431-yilda mana ajratib oladi Dashti Qipchoqni. 1431-yil ajratib olingandan keyin bu davlat endilikda poytaxti Sibir janubi g'arbidagi mana Turi shahri bu davlatni poytaxti etib belgilanadi. Vaqtlar o'tishi bilan Abulxayrxon Temuriylar davlatini davlatiga mana harbiy yurishlar qilish va Temuriylar davlatini mana zaiflashib qolganligi sababli bu hududga sekin-astalik bilan bosib olishga harakat qiladi. Abulxayrxonni Temuriylar davlatini bosib olishdagi siyosiy kurashini biz Sirdaryo etaklaridagi mana bo'ylar, Sirdaryo etaklari bo'ylarini 1446-yilda mana egallab olgan o'sha shahar qalalaridan bilishimiz mumkin. Abulxayrxon 1446-yilda Sirdaryo etaklaridagi Sig'noq, Oqqo'rg'on, Arquq, O'zgani hududlarini mana bosib oladi. Ana endilikda o'z davlati poytaxtini o'sha Turadan Sig'noqqa mana ko'charadi. Abulxayrxon 1451-yilda o'zidan madad so'ragan, ya'ni Abu Saidga mana yordam berish tariqasida 1451-yilda o'sha Toshkent, Chinoz, mana Jizzax orqali Samarqand hududiga kirib borib, o'sha Mirzo Abdulloh qo'shinlarini yengib, u yerda endilikda o'zini harbiy yurishlarini mana boshlab, taktik pozitsiyalarni mana egallab keladi. Bundan minnatdorchilik tariqasida Abu Said o'sha Ulug'bekning katta qizi Robiya Sultonbegini Abulxayrxonga mana turmushga berib yuboradi, ya'ni minnatdorchilik tariqasida keyinchalik undan ikkita farzand, ya'ni Ko'chkunchi Xo'ja hamda Suyunchi Xo'ja degan mana farzandlarini ko'radi. Abulxayrxonning o'ziga 1468-yilda mana fitna uyushtirilib mana o'ldirilgandan keyin uning barcha yaqin safdoshlari, qon qarindoshlariga hammasi endilikda mana dushmanlari tomonidan o'ldirila boshlaydi. Ana endilikda faqatgina Abulxayrxonni o'sha ikkita nabirasi hamda ikkita o'g'ligining mana omon qoladi.
Anilikda bu ikkita nabirasi, ya'ni ikkita o'g'li, dastlabki to'xtalaylik, ya'ni ikkita o'g'li Ko'chkinchi Xo'ja hamda Suyunchi Xo'ja Temuriylardan hisoblangan o'sha Ulug'bekka nabiralari hisoblanadi Mirzo Ulug'bekni. Ikkita nabirasi bo'lsa Shayboniyxon hamda uning ukasi Muhammad Sultonlar edi. Dastlab bu endilikda o'sha Turkiston hududlariga mana qochib kela boshlashadi. Turkistonda mana boshpana topadi. Keyinchalik Shayboniyxon hamda ukasi Muhammad Sulton kelasi Buxoro madrasalarida mana ilm olishga mana o'zlarini bag'ishlaydi. Shayboniyxon yetuk shoir, davlat arbobi mana bo'lib yetishadi. Fan bilan juda ham mana yaqindan tanishadi. Bu davrda Shayboniyxonni ko'ngliga o'zini bobosi Abulxayrxonni davlatini bunyod etish, qaytadan mana tiklash kayfiyati kela boshlaydi. Natijada buning uchun Dashti Qipchoqqa qaytishga mana majbur bo'ladi. Bu davlatni bunyod etish uchun Shayboniyxonga qo'shin kerak edi. Qabila beglari, ruhoniylar Shayboniyxonga juda katta mana ishonch berib, madad berishib, unga qo'shin tuzib beradi. U qo'shindan Shayboniyxon yollanma qo'shin sarkardasi bo'lib, Temuriylarning ichki ziddiyatlaridan, ya'ni Moronahr, Xuroson hamda Mo'g'uliston mana xonlarini o'sha yollanma qo'shin sarkardasi vazifasini mana bajargan holatda o'sha harbiy taktikasini yil sayin, kun sayin mana o'stirib boraveradi. Keyinchalik Shayboniyxon o'sha Sirdaryo etaklari mana bo'ylarini xuddi bobosi Abulxayrxon kabi mana bu ham egallaydi. Aynan mana shu Sirdaryo etaklari bo'ylarini egallashi kelgusida Temuriylar davlatini bosib olishda, ya'ni taktik pozitsiya, ya'ni o'ziga yarasha mudofa qalasi mana bo'lib xizmat qilishidan dalolat berardi. Shayboniyxon Dashti Qipchoqqa borgandan keyin, ya'ni u yerdagi qabila beglarini hammasini 1480-yilda yoki o'sha 15-asrning 80-yillarida o'z hokimiyatini o'rnatib, bobosi Abulxayrxon davlatini, ya'ni o'sha Dashti Qipchoqni qaytadan mana tiklagan edi. Ana endilikda Shayboniyxon va o'sha Dashti Qipchoq aholisini Moronahrga kirib kelishi va bu yerdagi siyosiy jarayonlar haqida mana so'zlashamiz. Dashti Qipchoq aholisi qadimdan mana o'troqlikka o'tish uchun va o'troq hayotda o'troq tarzda mana kun kechirishni orzu qilib yurishardi. Dashti Qipchoq aholisi bu narsani to'g'ri tushunib yetganki, o'troqlikka o'tish uchun yarim yerlari unumdor, hunarmandchilik, savdo-sotiq mana yaxshi rivojlangan mana hudud kerak edi. Mana bu hudud endilikda mana Moronahrdan topish mumkin edi. Chunki bu paytda Temuriylar davlatidagi toju taxt uchun mana kurashda shahzodalar mana bosh-boshdoqlik yo'liga kirib qolishib, saltanatni kun sayin mana parchalab tashlayotgan edi. Afsuski bu narsani o'sha Temuriy shahzodalarimiz to'g'ri anglab yetisha olmadi, to'g'ri anglab yetganlarini o'sha bunga qarshi mana harbiy ittifoq tuzishga o'sha jur'at qilisha olmadi. Shayboniyxon o'sha Dashti Qipchoq aholisi tomonidan mana qo'llab-quvvatlanilganligi sababli o'z qo'shiniga ega bo'ldi va harbiy yurishlarni Moronahrga mana uyushtiradi. Bundan tashqari bu yerdagi mahalliy aholi ham Temuriylar davlatida bo'lib turgan toju taxt uchun mana kurashni nihoyatda mana charchagan edi. Shayboniyxonni Moronahr aholisi ham mana o'sha qabila beglari, ruhoniylar, barcha tabaqa vakillari Shayboniyxonni ham mana qo'llab-quvvatlashga mana kirishishadi. Chunki o'sha toju taxt uchun kurashda mamlakat aholisi juda ham mana holdan toygan edi. Ana endilikda Moronahrga Shayboniyxonni mana kirib kelishlari qanday jarayon bo'ldi? Bildingizlar, o'sha Sirdaryo etaklari mana egallaganligini davlatda endilikda qanday jarayon olib borilayotganligini shuni boryapsizlar. Shayboniyxon o'sha dastlab birinchi bo'lib o'sha Samarqand noibi bu paytdagi Sulton Ali Mirzoni onasi tomonidan xufiyona mana yuborilgan o'sha xat maktubi orqali o'sha Samarqand davlatini 1500-yilda to'ppa-to'g'ri kirib kelib, mana jangsiz egallaydi. Sulton Ali Mirzoni keyinchalik mana qo'shinga sarkarda qilib qo'yib, keyinchalik bari qochib ketayotganda uni o'sha o'ldirishadi. Onasini bo'lsa shu Shayboniyxonni katta sarkardalardan bo'lgan Baxshibekka mana turmushga berib, keyinchalik u ham vafot etadi. Shunday qilib, bu paytda Bobur Mirzo ham siyosiy kurash maydoniga mana kirib keldi. Bobur Mirzoni otasini sizlar juda yaxshi bilasizlar, Umar Shayx Mirzo 1455-yil mana fojiali halokat topgandan keyin Bobur Mirzo 11 yoshida, ya'ni o'sha Farg'ona vodiysiga hokim etib tayinlanadi.
Bobur Mirzo ham, ya'ni bobosi Amur Temur davlatini qaytadan tiklash hamda u ham Samarqand taxtini mana egallash kayfiyati paydo bo'la boshlaydi. Bobur Mirzoni ya'ni siyosiy kurash maydoniga kirib kelishi Temuriylar davridagi nihoyatda mana keskin vaziyatga to'g'ri kelib qolgan. Bobur Mirzo Samarqandni egallash mana maqsadida dastlab o'sha o'zini amakisi, bu paytda Toshkent hokimi bo'lgan o'sha Mahmudxondan mana yordam so'rab 1497-yilda mana dastlab harbiy yurishmani uyushtirmoqchi bo'ladi. Qish yaqinlashib qolganligi sababli bu yurishmani dastlabki yurish amalga oshmay qoladi. Ana endilikda Bobur Mirzo keyinchalik 1497-yilda ikkinchi marotaba mana qish faslidan keyin harbiy yurishmani uyushtiradi. Bu yurishda endilikda Bobur Mirzo Samarqandni 7 oy mana qamal qiladi. Bu paytda Samarqandda o'sha Sulton Mahmudxonni o'g'li Boysog'ir Mirzo mana noiblik qilardi. Boysog'ir Mirzo endilikda 7 oy qamaldan keyin mana ochnahorlik, o'sha juda ham mana tashnalik girdobida endilikda o'sha Yasriba, ya'ni Turkistonda Yassida bu Turkiston hozirgi Turkistonda turgan shu Shayboniyxondan mana yordam so'rashdan boshqa iloji qolmaydi. Bobur Mirzoni ham qo'shinlari bu paytda mana qish juda ham qahraton qishda sovuq yeb shu atrofdagi qishloqlarga mana tarqalib ketgan edi. Bobur Mirzo bo'lsa endilikda Shayboniyxonga qarshi kurashuvchi mana jur'ati ham mana yetmay turgan degan mana ma'lumotlar ham bor. Endilikda Boysog'ir Mirzo Shayboniyxondan yordam so'rab Yassididan chaqiradi. Lekin Boysog'ir Mirzo Shayboniyxon to'ppa-to'g'ri Samarqand ichkarisiga mana kirib kelayotgan bir paytda Boysog'ir Mirzo ya'ni uni shahar ichkarisiga mana qo'ymaydi. Chunki Boysog'ir Mirzo Shayboniyxonni shahar tashqarisida bo'ladigan mana jangga ittifoqchi etib mana chaqirgan edi. Chunki Shayboniyxonda ham Temuriylar davlatini mana batamom tugatish mana kayfiyati unda mana rost ma'nosi bor edi. Agarda Samarqand ichkarisiga kirib olgan Shayboniyxon Samarqandni o'sha Boysog'irga ham Bobur Mirzoga ham mana berib qo'ymasdi degan mana ma'lumotlar ham bor. Ana endilikda shahar ichkarisiga kira olmagan Shayboniyxon xafa bo'lib yana Turkistonga qaytib keta boshlaydi. Natijada endilikda o'sha Boysog'ir Mirzo hech qayerdan mana yordam ola olmasdan Qunduz hukmdori Xusrav shoh huzuriga mana qochib ketadi. Samarqandni bo'lsa Bobur Mirzo endilikda chamasi 100 kuncha mana egallaydi. Bobur Mirzo endilikda mana bobosi o'sha Amur Temur mana saltanatini taxtini mana egalladi, lekin bu yerda mana 100 kun taxtda o'tiradi. Bobur Mirzo 100 kun taxtda o'tirishiga asosiy sabab uning ya'ni dushmanlari, ichki dushmanlari hisoblangan Ahmad Tanbal hamda Uzun Husan Bobur Mirzoga qarshi ya'ni Farg'oniga borib ukasi Jahongir Mirzoni Farg'ona taxtiga mana o'tkazishga harakat qila boshlaydi. Hamda shu Jahongir Mirzoni onasi bu fitnalarga mana boshchilik qilishadi. Natijada Bobur Mirzo o'zining noibini Samarqandda tashlab, o'zi esa mana Farg'onaga, ya'ni otasini Umarshayx davlatini mana berib qo'yishni istamasdi, hamda u yoqqa borib 1500-yil Okugelar o'rtasida sulh tuziladi. Sulh natijalariga binoat endilikda Sirdaryoning shimoliy qismi, ya'ni Axsi shahri ukasi Jahongir Mirzoga, Sirdaryoning janubiy qismi Andijon shahri bo'ladigan bo'lsa, bu yoq to'liq mana Bobur Mirzo tasarrufiga o'tadigan mana bo'ladi. Keyinchalik baribir Jahongir Mirzo ham o'sha Shayboniyxon bosqini arafasida bu davlatni qo'ldan mana o'sha shimoliy Axsi bo'lgan hududlarni ham berib qo'yadi hokimiyatni ham. Ana endilikda 1500-yilda Shayboniyxon o'sha Sulton Ali Mirzoni onasini taklifi bilan Samarqandni jangsiz egalladi va u yerda o'zini dastlabki O'zbek ulusi degan mana davlatga asos soldi. Bu paytda shahar aholisi, mamlakat aholisi, ruhoniylar, qabila beglari Shayboniyxondan norozi bo'lishib, Bobur Mirzoga xufiyona mana endilikda maktub yozishadi. Maktubni misol uchun Samarqand shayxlaridan bo'lgan Abul Makkarim 1500-yilda yozgan maktubiga qaraganda hokimiyatni sizga olishga, ya'ni Bobur Mirzoga sizga olishga yordam beramiz deb mana yozgan maktubida Bobur Mirzo ham Samarqand tomonga mana yurish boshlaydi. Bu paytda Shayboniyxonni 600 kishidan iborat mana qo'shini Samarqand ichkarisida qolgan, lekin o'zi shu manbalarda keltirilishicha shahar tashqarisida hukmdorlar hordiq chiqaradigan, dam oladigan mana joy bu Ko'nigil mavzesida edi deydi. Ana endilikda
shahar darvozalari Abul Makkaram tomonidan mana ochib beriladi. Bobur Mirzo Samarqand taxtini yana qaytadan mana egallaydi. Bu 3-chi marotaba yurishi hamda 2-chi marotaba taxtni egallashi bo'ladi. Aniqlikda bu paytda Shayboniyxon ukasi tomon, ya'ni Buxoro tomon mana chekinadi. Chunki bu paytda Buxoro o'sha Shayboniyxonning ukasi Muhammad Sulton tasarrufida edi. Va jangga mana qaytadan tayyorgarlik ko'radi. Bobur Mirzo ham mana jangga qaytadan tayyorgarlik ko'rib, ya'ni ittifoqchi izlash maqsadida turli xil viloyatlarga, Toshkent, Andijon, Balx va mana boshqa hududlarga mana yordam so'raydi. Hattoki Xorazonni noiblik qilib turgan Temuriy Sulton Husayn Bayqaro, Qashqarni noiblik qilayotgan Sulton Mahmudxonlardan mana yordam so'raydi. Hech qayerdan yordam ola olmagan boni Bobur Mirzo qamalga tish tirnog'i bilan mana qaytarib hujumlarni qaytarishga mana kirishadi. Aniqlikda Shayboniyxon o'sha qamalni juda uzoq mana cho'zib yuborganligi sababli Bobur Mirzo qo'shinida ham xuddi o'sha boysug'urdagi vaziyat paydo bo'ladi, ya'ni ocharchilik, o'sha suvsizlik, chunki Bobur Shayboniyxon ham hamma mana to'g'onlarni shaharga olib kiradigan to'g'onlarni mana to'sib qo'ygan edi. Natijada Shayboniyxon Bobur Mirzoga o'sha sulh taklif qiladi. Sulh shartlari o'sha Bobur Mirzoning qizi Gulbanan begimni Humoyinoma asarida mana keltirilishicha sulh shartlari nihoyatda og'ir bo'lsa ham Bobur Mirzo uni taklif qilishdan qabul qilishdan boshqa ilojisi yo'q deb qabul qilgan edi. Ana endilikda sulh shartlariga ko'ra Bobur Mirzo o'zini yaqinlaridan biri o'sha Xonzoda begimni Shayboniyxonga tashlab o'zi esa yaqinlari bilan birgalikda janubiy hududlarga mana Xorazon tomonga mana chiqib ketishga majbur bo'ladi. Ya'ni Gulbadan begim o'zini asarida Xudoga tavakkal qilib, Qobul yoki Badoxshonot mana tavakkal qilib ketyapti deb mana yozadi o'sha o'zini Humoyinoma asarida. Bobur Mirzo 1504-yilda Qobulga borib, u yerda o'zini kuchli markazlashgan mana davlatini tuzadi. Harbiy qo'shinni isloq qiladi. Mamlakat tenglikda Baloxsor degan mana qal'alarni qurdiradi. Turli xil mana bog'larni hozirgi mana Qobulni shu gullatib, madaniy rivojlantirishga mana o'z hissasini, eng kattasini Bobur Mirzo qo'shgansi, o'sha bu xatolik bo'lmaydi. Ana endilikda Bobur Mirzo baribir o'sha ko'nglida o'sha Temuriylar davlatini qaytadan tiklash, Samarqandni qaytadan mana egallash kayfiyati baribir ham mana so'nmaydi. O'sha o'zini Boburnoma asarida bu narsalarni juda ham mana ko'p ta'kidlab o'tgan bu Bobur Mirzo bo'ladi. Xo'p, ana endilikda Shayboniyxonni faoliyati qanday jarayonlar bo'ldi? Shayboniyxon o'zini o'sha Moronahr hududini to'liq mana egallash uchun uni harbiy jang uslubi bu to'lg'ama deyiladi. Ya'ni to'lg'ama jang uslubi qo'shinni ikkala tomonidan mana aylanib o'tib, mana o'rab olib, o'sha pistirmaga, ya'ni qopqonga tushirib, mana ehson qilish edi. Shayboniyxon endilikda o'zini 1501-yilda, ya'ni uzil kesil mana Samarqandni oldi Bobur Mirzodan. 1503-yilda undan keyin mana o'sha Toshkent olinadi. 1504-yilda bo'lsa mana Farg'ona, 1505-yilda bo'lsa Xorazm, 1506 o'sha Balx, 1507-yillarda mana Hirot egallanadi. Shunday qilib Shayboniyxon butun mana Moronahr, Xorazon va Xorazmni birlashtirish ishini mana Shayboniyxon mana uddasidan chiqadi. Shayboniyxon hukmronligi davrida endilikda davlatni udel qilib, ya'ni o'zini yaqinlari, qarindoshlariga mana bo'lib berish siyosati amalga oshiriladi. Chunki Shayboniylar sulolasi, Shayboniylar davlatini tuzish uchun bu narsa juda ham mana muhim edi. Sulola namoyandalardan bo'lgan mana vakillar viloyat yoki bironta bir mana begliklarga tayinlanadi. Shulardan misol uchun biz e'tibor qilishimiz mumkinki, Suyunji Xo'jaga bu paytda Toshkentga Axsa bilan Andijonda bo'ladigan bo'lsa, Shayboniyxonni harbiy yurishlarda yaxshi qatnashgan Xo'ja Mahmud Sultonning o'g'li Jonibek Sultonga, ya'ni katta sarkardasi bo'lgan Jonibek Sulton ham. Undan keyin Buxoroga bo'lsa o'zining ukasi Sulton mana Mahmudxonni noib etib mana tayyorlaydi. Va turli xil hududlarga ham mana xuddi shunday jarayon bo'ladi. Misol uchun mana Turkistonga Ko'chkinchixon o'zini amakisini mana tayyorlaydi. Etnik jarayonlar haqida gaplashamiz sizlar bilan.
Etnik jarayonlarda mana Dastqipchoq aholisi, ya'ni Dastqipchoqning sharqiy qismi sala bilan yetib o'tganimizdek, o'zbek ulusi, ya'ni o'zbeklar, o'zbek degan mana davlat mavjud edi. Ular qadimdan endilikda mana o'troqlikka o'tishga shu ishtiyoqi baland bo'lib, ular Movarounnahr mana tanladi, Shayboniy xonning qo'li bilan bu narsani amalga oshirishga mana o'sha harakat qilishdi. Ana endilikda Shayboniy xon mana Movarounnahrda Shayboniylar davlati bu paytda mana Eronda Ismoil Safaviy davlati o'rtasidagi asosiy, ya'ni o'ziga yarasha darvoza vazifasini bajarib turgan bu hudud, ya'ni Xoroson bo'lardi. Xoroson uchun endilikda Shayboniy xon bilan Eron Safaviy, Ismoil Safaviy o'rtasida mana jang boshlanadi. Bu jangda endilikda ma'lumotlarda turli xil mana ma'lumotlar bor. O'zi asosan mana Xoroson uchun jang bo'yapti. Ismoil Safaviy qo'shinlari Xoroson hududiga yaqinlashib qolganda 1510-yilda Shayboniy xon endilikda o'sha Marv hududlariga o'tadi. Jarayon shunday bo'ladiki, Shayboniy xon o'zining kam sonli qo'shini bilan qolib ketganligi sababli o'sha o'zini o'g'li Temur, Baydulloh xon, mana ko'chkinchi xonlar o'zini katta-katta sarkardalarini Shayboniy xon nihoyatda mana ranjitib qo'ygan bo'ladi. O'rtada endilikda Shayboniy xon bilan Ismoil Safaviy o'rtasida Marvda jang bo'ladi. Shayboniy xonning kam sonli mana qo'shini bilan birgalikda Shayboniy xon mana halok bo'ladi. Mana shu voqeadan keyin 1514-yilda, ya'ni Safaviylar davlatini Usmonlar imperiyasi Sulton Salim mana bosib oladi. Bu jarayondan keyin 1510-yil Shayboniy xon hokimiyatidan keyin yana Bobur Qobuldan turib Ismoil Safaviyning yordami, ya'ni ko'magida 1511-yilda 10-yilda yana Samarqand taxtini mana egallaydi. Lekin mahalliy aholi Bobur Mirzoni qo'llamay qo'yadi. Natijada mahalliy aholi, qabila beklari, ruhoniylarning barchasi bu voqeadan keyin Shayboniylar avlodlarini yana hammani qo'llab-quvvatlash kuchayadi. Misol uchun o'sha Shayboniy xonni jiyani Ubaydulloh xon, Xoma sultonning o'g'li hamda ko'chkinchi xon mana hokimiyatini qo'llab-quvvatlay boshlaydi. Ubaydulloh xon bu paytlarda Farg'ona hududlaridan juda katta mana qo'shinni yig'ib kelib, Bobur Mirzo bilan hal qiluvchi mana jangga tayyorlanadi. Ismoil Safaviy tomonidan mana yuborilgan qo'shinlar yordamga yetib kela olmaydi. Hamda o'rtada 1512-yilda 28-aprel kuni G'ijdon yaqinida mana jang bo'ladi. Jangda endilikda Bobur Mirzo yengilib, yana mana Qobul tomonga ketishga majbur bo'ladi. Ana bu jarayondan keyin endilikda Shayboniylar hokimiyatida taxt vorisi, ya'ni Shayboniylar davlatida shunday jarayon bo'lganki, taxtga eng yoshi kattasi mana o'tkazilish urf bo'lgan. Mana shu jarayonlarda Ubaydulloh xon hokimiyatni rasman olgan bo'lsa ham, lekin taxtda baribir ko'chkinchi xon mana o'tira boshlaydi. Bu jarayon 1510-1530-yilgacha mana bo'lgan. Ko'chkinchi xondan keyin uning katta o'g'li, ya'ni Abu Said 1530-33-yillarda mana hokimiyatni egallaydi. Oxir endilikda Ubaydulloh xon rasman o'zini hokimiyatini mustahkamlab olgandan keyin, o'zini atrofidagi mana yaqinlarini, amaldorlarini shakllantirib olgandan keyin 1533-1540-yillarda o'zini rasman mana xon deb e'lon qilib, o'zini ota meros deb Shayboniy xon tomonidan ma'lumki, mana Shayboniy xonning o'zi rasman hukmronligi davrida shu Buxoro noibligi udel qilib mana suyror qilib mana bo'lib berilgan edi. Endilikda Samarqand poytaxtidan Buxoroga mana ko'chiriladi. Davlat nomi endilikda rasman Buxoro xonligi deb mana etib belgilana boshlaydi. Buxoroda juda katta mana qurilishlar amalga oshirilgan Ubaydulloh xon davrida qasrlar, saroylar, madrasalar, karvonsaroylar, choshgohlar mana juda ko'p qurila boshlaydi. Hattoki Ubaydulloh xonni taxtga kelishga mana yordam bergan shaxslarda o'sha Abdulla Sarboniy asl ismi, Abdulla Sarboniyga o'sha paytdagi ulug' o'sha davlat arboblari, shayxlardan mana bo'lgan Abdulla Sarboniy sharafiga Mir Arab madrasasi shu qurdirib beradi. Shu 1533-36-yillarda hozirgi kundagi shu Buxorodagi Mir Arab madrasasi Abdulla Sarboniy, ya'ni taxallusi Mir Arabga mana bag'ishlab bunyod etilgan.
Ubaydulloxon davrida Hofiston Jalal Buxoriyning yozishicha, o'sha Buxoroda juda katta mana qurilishlar amalga oshirilganligini biz ko'rishimiz mumkin. Ubaydulloxon 1540-yil mana vafot etgandan keyin taxtga endilikda Ko'chkinxonni o'sha Abdulla I degan mana farzandi keladi va unda xuddi shu yil o'zida mana vafot etgandan keyin o'sha fitna qurboni bo'ladi. Mamlakatda qo'sh hokimiyat paydo bo'lib qoladi. Ko'chkinxonning o'g'li Abdulloxon I mana vafot etgandan keyin mamlakatda qo'sh hokimiyat paydo bo'ladi. Samarqandda hokimiyat kendilikda Abdulla Azizxon Buxoroda bo'ladigan bo'lsa, Abdulatifxon mana taxtga chiqib olishadi. Mamlakatda bundan tashqari endilikda mana bosh-boshdoqlik boshlanib ketdi. Bosh-boshdoqlik har bir viloyat hokimi o'zlarini mana mustaqil deb sanashi. Bu paytda misol uchun Balx bilan Badaxshonga Pir Muhammad, Toshkentga misol uchun Suyunjixo'janing o'g'li Navruz Ahmadxon mana noib etib tayinlanadi. O'zini yana mustaqil hokim deb mana aytib bilishgan bular. Undan tashqari Miyonqol va Karmanaga bo'lsa, Abdulloxon, Abdulloxonning otasi, ya'ni Iskandar Sultonlar o'zlarini mustaqil o'sha hokim deb mana e'lon qilishlari mamlakatdagi bosh-boshdoqlik jarayonlarini mana kuchaytirib yuborib, o'rtada mana toju taxt uchun mana kurash boshlanadi. Bunda endilikda asosan Toshkent hukmdori Suyunjixo'ja Navruz Ahmadxon mana foydalanib qolishga harakat qilib, Abdulatifxon bilan mana ittifoq tuzib, shu Samarqandga yurish qilishib, Abdulazizxonni hokimiyatda olib, o'zlari mana boshqara boshlaydi. Taxtga bo'lsa birinchi bo'lib mana Abdulatifxon o'tiradi. Abdulatifxon 1548-yil mana vafot etgandan keyin endilikdagi taxtda Navruz Ahmadxon o'zini rasman mana xon deb e'lon qilib, mamlakatda pul islohoti va o'z nomini xutbaga mana qo'shtirib e'lon qilishi hokimiyatni to'liq o'z qo'liga olganligidan dalolat berardi. Bundan norozi bo'lgan endilikda Karmanava va Miyonqol hokimi sanalgan Iskandarxon hamda uning o'g'li Abdullaxonli uni hokimiyatini mana tan olishmaydi. Natijada endilikda ikkala o'rtada o'sha Navruz Ahmadxon Miyonqolga mana yurish boshlaydi. O'rtada jang bo'lgandan keyin harbiy kuch jihatidan Navruz Ahmadxon ustunligi sababli Iskandarxon Balxga, ya'ni amakisi Pir Muhammad bir oldiga mana chekinishga majbur bo'ladi va undan yana yordam olib, o'rtada mana tinimsiz urushlardan keyin har ikkala tomon ham mana g'alaba qozonishga ko'zlari yetmaydi. Natijada endilikda o'rtada sulh bo'ladi. Sulhga binoat endilikda o'sha Navruz Ahmadxon bu paytda o'sha Buxoroda o'z noibini tashlab Samarqandga ketishga o'sha Miyonqol hukmdori hisoblangan Iskandarxon hamda uning o'g'li Abdullali o'z joylarida mana qolishga kelishib olishadi. 1500 bu narsa asosan ikkala o'rtadagi urushlar baribir 1556-yilgacha mana to'xtamaydi. Chunki 1556-yil Navruz Ahmadxon vafot etgandan keyin taxt uchun endilikda mana kurashga, ya'ni Iskandarxon o'g'li endilikda o'sha Abdulloxon II mana chiqishga harakat qila boshlaydi. Abdulloxon II bu paytda Joybor shayxlari deb hisoblangan o'sha Shayx Muhammad Islom xonadonini mana qo'llab-quvvatlay boshlaydi. Shayx Muhammad Islom haqida to'xtaladigan bo'lsa, o'zini ota tomonidan payg'ambar avlodlariga, ona tomonidan bo'lsa Chingizxon va Jo'jiga mana olib borib taqiydi. Ana endilikda mustahkam hokimiyatga va o'zini qo'llovchi shaxsiga ega bo'lgan Abdulloxon II 1556-yilda o'sha Buxoroni qaytadan mana egallab, kelay mana boshladi. Taxtga bo'lsa har doimgidek o'sha shayboniylardagi urf-odatga ko'ra dastlab birinchi bo'lib o'sha Pir Muhammad, keyin otasi Iskandarxonni mana o'tkazish jarayoni boshlanadi. Ana endilikda Abdulloxon II hokimiyatga kelganda o'sha bu paytdagi mana Muhammad Islom hamda uning o'g'li Abu Bakr Sa'd Buxoroda 16-asr 2-yarimidan boshlab Shayxul Islom lavozimida mana ishlab, Abdulloxon II ni har tomonlama mana moddiy va ma'naviy jihatdan mana qo'llab-quvvatlay mana turadi. Qo'llab-quvvatlab turadi. Ana endilikda 1556-yilda Abdulloxon II hokimiyatga kelgandan keyin o'sha turli xil viloyat hokimlari unga qarshi mana isyonlarni boshlaydi. Sochim, Miyonqol, Karmana hokimlari mana taxtga kelgan ularni mana isyonlarini bo'ysundiradi. Keyinchalik Abdulloxon II Samarqand, Sayram, Toshkent, Farg'ona hamda mana Turkiston hududlariga yurish qilib ularni ham mana o'ziga hokimiyatini mana tan oldirishga majbur qiladi. Abdulloxon II aytib o'tganimizdek, birinchi bo'lib o'sha taxtga Pir Muhammad amakisini, undan keyin o'zini otasi Iskandar Sultonni mana taxtga o'tkazgandan keyin 1583-yil otasi vafot etgandan keyin o'zini rasman
mana Buxoro xoni deb e'lon qiladi. Abdulloh xon ikkinchi hokimiyatini tan olish istamagan turli xil mana viloyat hokimlari ustiga mana yurish qilib, ularni ham yana o'ziga mana bo'ysundiradi. Shunday qilib Abdulloh xon ikki o'zini harbiy istilochilik mana yurishlari, o'z davlatini kengaytirish jihatidan Amur Temur va Temuriylar davlati sarhadlarigacha mana yetkazgan. Ya'ni Amur Temur davlatini qaytadan tiklagan hukmdor sifatida mana ko'rishimiz mumkin. Aniqlikda Abdulloh xon ikki davrida o'sha davlatda juda ham qudratliligini hisobga olgan holatda, ya'ni 17-asrda, 16-asrlarda rus manbalarida Buxoro davlatiga Velikiy Buxoriy deb mana ishlatilgan o'sha manbalar 17-asrda o'zidan aksini topgan ekan. Xo'p, aniqlikda Abdulloh xon ikki o'z hokimiyatini mana zaiflashishi hamda ichki ziddiyatlar bosh-boshdoqlik buni davrida ham mana bo'lib turganki, hattoki mana Abdulloh xon ikkini o'zining asosiy maqsadi davlatda juda ham mana qattiq qo'l siyosat olib boradi. Abdulloh xon ikki o'sha davlatni markazlashtirishda hattoki o'zini yaqinlariga ham mana shafqat qilmaydi. Misol uchun 1598-yilda o'zini o'g'li mana Balx hokimi Abdulmo'min ustiga mana yurish qiladi. Ya'ni o'ziga bo'ysunmaganligi sababli, turli xil mana maishatlar berilganligi sababli uni ustiga mana yurish qilganda ikkala o'rtada jang bo'ladi. O'sha Abdulmo'min qo'shinlari yengiladi. Abdulloh xon ikki 1598-yilda mana o'sha vafot etgandan keyin taxt endilikda uning o'g'li Abdulmo'min keladi Balx hokimi. O'sha xuddi shu yil o'zida o'sha Abdulmo'minga ham mana fitna uyushtirilib, hokimiyatdan olinadi. Undan qolgan 2 yasharlik go'deyni Shayboniylardan hech kim mana mamlakat aholisi ham tan olishmaydi. Ana endi Abdulloh xon vafotidan keyin davlat faqatgina mana 3 yil yashaydi. Taxtga bo'lsa Balx hokimi, ya'ni Pirmuhammad II amakivachchasi mana kelyapti. Pirmuhammad II 1601-yilda Samarqand hokimi kelib chiqishi Ashtarxoniylarga mana mansub bo'lgan Boqo Muhammad o'rtasida mana jang bo'ladi. Bu jangda endilikda o'sha Shayboniylarning so'nggi vakili Pirmuhammad II yengiladi hamda taxtga shu bir tomondan Ashtarxoniylar, Xuroson tomondan Nishopur, Mashhad mana hududlariga bo'lsa, Eron shohi Abbos I tomonidan mana zabt etilishi mana boshlanadi. Shunday qilib Shayboniylar davlati Abdulloh xon ikkini vafotidan o'sha 3 yildan keyin mana bu davlat, ya'ni Yevropa rosa mana bir asr yasadi desek ham o'sha xato bo'lmaydi. Bu davlat shu bilan mana 1601-yilda hokimiyatga Ashtarxoniylar kelishi bilan o'z yakunini mana topdi. Shayboniylar davrida ilm-fan qanday rivojlangan? Shayboniylar davrida ilm-fan bu davrda qanday bo'ldi? Ya'ni Temuriylar davridagi mana renessansi ulardan hammani kuchaytira olmadikin, faqatgina o'shani davom ettirib qo'ya qolishdi. Shayboniylar davrida eng yuksak taraqqiy etgan fanlardan bu tarix fani, astronomiya fani, matematika fani hamda mana tibbiyot fanlari juda yaxshi mana yetishib chiqqan. Shayboniylar davrida madaniyat va san'at qanday rivojlangan? Shayboniylar davrida ham o'sha madaniyat va san'atda juda ham mana katta o'zgarish bo'lmadi. O'sha chunki bu paytda mentalitet, mahalliy aholi, xuddi o'sha turkiy xalq hali ham juda unaqa katta o'zgarish bo'lmagan Shayboniylar davrida madaniyatida. San'atida ham juda katta o'zgarish bo'lmadi. Xususan Shayboniy xon davrida madaniyatda san'atda ozgina o'zgarish bo'ldiki, shu rassomlar, chunki uni do'stlari hammasi shu rassomlar, ijodkorlar mana bilan do'st tutingan, tarixiy asarlarda o'zi ijod qilgan, adabiyotlarda o'zi shoir bo'lgan Shayboniy xon, misol uchun uning do'sti, eng yaqin do'sti Muhammad Solih bo'ladi. Muhammad Solih shu Shayboniy nomi degan mana tarix asarini yozgan. Shularda mana keltirilishicha Shayboniy xon o'sha san'atga juda ham yaxshi berilganligi, uni hurmat qilayotganligi to'g'risida mana ma'lumotlar berilgan. Lekin shu Muhammad Solih asarida shu Shayboniy xonning o'zini do'sti yonida yurganligi sababli unda hech qachon o'sha salbiy obrazlari Shayboniy xonniki tasvirlanmagan. Faqatgina o'zining do'sti yonida yurganligi uchun, o'sha qo'rquv bosmasida yurganligi uchun shu ijobiy obrazlari Shayboniy xonniki bo'lgan. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Sog' salomat bo'linglar. Keyingi darsda ko'rishguncha.